Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan o'ynaymiz. Men asosan kanalimda darslar qo'yaman. Bu safar yangilik qilib o'yin qo'ydim. Yangi Praga turniri boshlandi. Shu turnirda bizdan ikkita yurtdoshimiz o'ynayapti. Master guruhida. Va ikkalasi ham Nodirbeklar. Nodirbek Abdusattorov va Nodirbek Yoqubboyev. Nodirbek Abdusattorov birinchi o'yinidayoq jahonda klassik reyting bo'yicha 4-o'ringa chiqoldi. Uni birinchi partiyasini keyin ko'rib chiqamiz. Birinchi partiyasi Aravinchi Tambaranga qarshi bo'ldi. Nodirbek Abdusattorov oqilada o'ynayapti. Bu ham klassik shaxmat. Boshida 90 minut berishadi va har bir yurishdan keyin 30 soniya qo'shiladi. O'yinni ko'rib chiqsak, Etor bilan boshlandi Nodirbek. Fisher va Stockfish Etor eng yaxshi uchishtiradi boshida. Endi bu debyut. Keyin Aravinchi Tambaran D6 yurdi. Men Grosmeysterlar orasida bu yurishni unchalik ko'rmayman. Bu Pirch himoyasi D6. Fransuzcha himoyani teskariroq varianti. Xo'sh. Keyin D4 Nodirbek markazni egallayapti. Va ot F6. Mana bu Etor piyodasiga hujum. Ot F3. Ot C3. Piyodani himoya qilyapti va otni chiqaryapti. E5 Nodirbekning markaz egallagani uchun u ham endi markazga o'ynayapti. Ot F3 u ham Nodirbek yana markazni egallayapti. Hozir Aravinchi Tambaran ursa, Nodirbek ham uradi va Nodirbekda ajoyib markaz hosil bo'lib qoladi. Xo'sh, keyin bu piyodaga Nodirbek ham otni olib chiqib markazga o'ynab, ham bu piyodaga ham hujum qiladi. Hozir urasan, keyin men ot bilan uraman deb. Shuning uchun Aravinchi Tambaran ot D7 bilan himoya qildi. Agar ot C6 bilan himoya qilganda mana bunaqa yurishlar bor edi shekilli. Shuning uchun Aravinchi Tambaranga yoqmadi. Fil C4 filni o'yinga olib chiqyapti va juda ham katta diagonalga qo'yib qo'ymoqda. Va mana bu F7dagi zaif piyodasi qarayapti va rakirovka. Xo'sh. Fil E7 kichkina rakirovkaga qarab ketmoqda Aravinchi Tambaran. Rakirovka. Bo'ldi. Keyin ruh E1 ruhni markazlashtiryapti Nodirbek Abdusattorov. Va Aravinchi Tambaran D4da uryapti. Nodirbek ot bilan uryapti. Yaxshi yurishlar. Va Aravinchi Tambaran ot E5 yuryapti. Mana bu katta diagonalda ushlab turgan filga hujum qilyapti. Agar bu yerga yursa, mana bunaqa yurishlar bor edi shekilli. Shuning uchun u yurishni Nodirbek Abdusattorovga u yurish yoqmadi. Fil F1 yurdi. Kompyuterim bu eng yaxshi yurish deyapti, lekin misol uchun endi boshlagan o'yinchilarga bu g'alati yurish mumkin, lekin bular Grosmeyster. Xo'sh. Ruh E8 Aravinchi Tambaran ham ruhda markazlashtiryapti va fil F4 filni o'yinga olib chiqmoqda va bu markazda qolgan juda ham kuchli otga hujum qilmoqda.
Otga 6, filga hujum qilmoqda. Filga 3, filni qochib qo'ymoqda. Xo'sh. Keyin fil F8. Hozir mana bu piyodaga bosim o'tkazyapti. Qandaydir bosim o'tkazyapti va ruh endi sal kattaroq joylarni egallaydi va qaysidir hollarda mana bu yerni bosib keyin mana bu qora filni mana bu diagonalga qo'ymoqchiman. Aravinchidan bilan. Keyin A4 Norbert Sattorov sekin hujumni boshlab beryapti. Keyin A5 A6 qilib hujum qilib ketadi. Va mana bu hozir shuni ko'rsataydi. Shunchaki hozir Aravinning o'rniga random yurishlar qildim. Shunaqa ish qilmoqchi, xullas shu yerga bormoqchi. Va agar ursa, u qaytarib uradi. Yana Aravinchidan bilan ursa, yana uradi. Bu hujum ko'p grossmeysterlar ishlatadi va ko'p juda uchun masterlar ishlatishadi. Nimani bor? Va mana bu nima qilib beradi? Mana bu uchala piyodasi ham zaif piyoda bo'lib qoladi. Ularni tortib olish osonroq bo'lib qoladi. Shuning uchun shunaqa hujum qilishni boshlayapti Abdusattorov va Aravinchidan baran dan savol yurish. Shunga sekin tayyorlanyapti. Menimcha hozir bu yergacha borganda men bu yerga yurib qo'yaman-da. Hujumingni to'xtataman deyapti menimcha. Keyin A4 yurdi. A5 yurdi. Odilbeyapti Torib. Haligi g'oyada hali ham ketmoqda. Va fil D7 yurmoqda Aravinchidan bilan. Mana bu piyodani bitta surib qo'yib, ham temp bilan kattaroq diagonalga o'tmoqchi fil. Va ot B3. Ot B3 asha aytib o'tgan tempimizni yo'qotmoqchi. Keyin fil E6. Qaysidir hollarda shu fil bilan ot urib tashlab, keyin qaytarib olganda qavatlangan piyoda bo'lib qoladi. Shuni ko'zlash shekli Aravinchidan bilan. Keyin H3. Bu profilaktik yurish Norbert Sattorovdan qachondir mana bunaqa fil ketorga o'xshagan yurishlar bo'lib qolmasligi uchun fersiya temp berib hujum qilib, keyin B5 haligi hozimga hujum qilsa o'shini oldini olyapti. Xo'sh, keyin Nodirbek Abdusattorov piyodani urdi impasant yo'li bilan. Keyin chidan baran qaytarib oldi. Nodirbek ruh bilan ruhni urdi va chidan baran fers bilan ruhni urdi. Albatta shundoqlarga kiryapti Aravinchidan bilan. Shunsa bo'ladi. U Nodirbek Abdusattorov dunyodagi 4-chi inson o'yinchiga qarshi o'ynayotganini bilib turibdi. Aravinchidan bilan ham yomon o'yinchi emas, yaxshi o'yinchi. 2700 edi oyning boshida reytingi. Keyin Nodirbekka qarshi Yoqubboyevga qarshi o'yinlardan keyin pastlab ketdi. Voy, nima bo'ldi? Hozir internetim qotib qoldi. Ishlashdi. Boshladi. Hozir qaytadan mana xo'sh, farzand urdi A8. Keyin
Adabiyot Sattorov D4 yuryapti. Qanday filga hujum va mana bu piyodaga hujum qilmoqda. Keyin aravinchidan bosma o'tkazmoqda. Aravinchidan bilan fil D7 yurdi. O'sha bosimlarda himoya qilish shu piyodani. Keyin Nodirbek Sattorov ruh E3 yurdi. Bu yurish kompyuterga yoqmayapti, lekin bu yurishni tushunsa bo'ladi. Ruhni o'yinga olib chiqish. Keyin B5 sekin otga temp bu yerda yurib turib, keyin ot qochgandan keyin narigisiga ham hujum qilish va piyodalarni surish. Keyin hozirgi g'oyani yo'q qilmoqda aravinchi tambaran va farsin A7 ochishmas qilib qo'yay. Agar mana bunaqa ishlar bo'lsa ochmas bo'lib qoladi va uni shu yurishlarda ochmas bo'lib qolishini oldini olyapti Nodirbek Sattorov. Va aravinchi tambaran farzan B6 yuryapti. Mana bu piyodalarni himoya qilish uchun menimcha. Xo'sh, va fil E2 filni sal mana bu diagonalda boshqarayotgan edi xolos fil. Shu endi yana bu kataklar ham qo'shildi. Yaxshiroq joyga olib o'tyapti Nodirbek Sattorov. Va ruh D8. Mana bu piyodani yanada qo'llamoqchi. Aravinchi tambaran keyin filni qaylargadir qochib qo'yib va ot F3. Bu yurish kompyuterga yoqmadi. -1.7 deyapti. Xo'sh, D5 urilgandan keyin urgandan keyin mana bu piyoda ketib qolishi va mana bu ochmas bo'lib qolishi yaxshi emas deyapti. Kompyuter ham D5 urdi D5 va fil urdi B4. Ot E5. Otni markazlashtiryapti Nodirbek. Keyin aravinchidan bilan urmoqda piyodani. Qaytarib olmoqda. Va ot urdi D7. Filni almashuvga kirdi Nodirbek va ruh urdi qaytarib oldi. Xo'sh, farzand D1. Buni qo'yasizmi, to'g'risi men tushunmadim. Grossmeisterlarda ishlar tushunmaysiz. Lekin e'tibor tushunsa bo'lar ekan. Ochmasdan qochib qo'yishar ekan. Va D4. Tushunmadim. Hozir nima bor ekan? Bu vilkaga o'xshayapti men uchun. Hop, ot E4. Shu vaziyatda bo'ldi endi tushundim. Hozir ruhni olganda shoh bo'ladi. Shu vaziyatga bo'lar ekan. Shoh bo'ladi. Shunaqa bo'lar ekan. Men vilkada o'ylab, u vaziyat yoqmaydi. Aravinchidan birinchi ot D5 deyapti. Otni markazlashtirmoqda. Va o'sha urush g'oyasi hali ham bor. Shuning uchun menimcha ruh qochsa kerak. Ruh F3 ga qo'shilyapti va fil F8.
piyodani surib ketmoqchiman. Aravinchidan baran menimcha va vaziyat turrang deyapti. Fil F1 yurishidan keyin. Va Sattorov filda 3 yurdi. Bu ham ancha. Endi bu -2.02 cha ustun katta ustunlik emas. O'shaning uchun va ot beton tanlayapti, filga hujum qilyapti. Keyin Nodirbek piyodasiga hujum qilyapti. Ruh F5 yurib ichdan baran urdi filni. Farsi bilan uryapti. Mana bu himoyasiga ham piyodasiga ham hujum qilingan va aravinchidan baran uni so'rab qo'ymoqda. 0.2 ustunligi bor. Va Ashtor sekin mana bu otga hujum qilib, endi enchpilla piyodalarni surish kerak. Farzan E6 yuryapti. Ruhga hujum qilinmoqda. Va ot G5 da yurib, Firti ko'rzani ochib, ruhni himoya qilib va qarshi hujum qilmoqda Farzanga. Farzan E1 shoh H2. Bu yerda Farzan F1 boradi ekan. Bu yaxshi emas. Chunki men bilmadim. To'g'risi. Piyodalar ketyapti. Surilib ketyapti. Mana bunday suruvlarda almashtirganingizga mana bu bombaga aylanib qoladi. Shuning uchun qo'shib qo'ymoqda. Xo'p. Nariga qo'shib qo'ymoqda. Xo'sh. Sho'g'anim. H6 otga qochmoqda. Ruh A7. Mana bunday olib kelib turib shoh berishmoqchimi? Keyin qolgan yurishlar -2 shunaqa ekan. Yagona F3 yurishi yaxshi ekan. Shuning uchun bu kuchli yurish hisoblanmoqda va Farzan B1 mana piyodani surmoqchi. Xo'sh, yo'q, surmoqchi emas. G'oyasini mana bu piyodaga qanday bosimni o'tkazish, ochmasdan qilib qo'yish bu piyodani. Farzan C4 ochmasdan qutilish va D3 piyodani berib olish. To'g'risi men tushunmadim. Urilsa kerak, urildi. Farzan 2. Mashina B5 deyapti. Va urildi. Qaravinchidan baradan xato bo'lgan. Shu yerda ruh A4 yurish. Buni o'rniga oddiy yurish kerak ekan. Tushunsa bo'ladi, piyodani himoya qilyapman deyapti. Lekin ojimas bo'lib qoladi-da. Ruh B8. Keyin mana bunaqa g'oyalar bor. Aravinchidan baraga olsam bo'lmaydi. Yozim. Pouch. Mana shunday piyoda berish insiz. Ajoyib. H5 otga hujum. Fil. Oltin topdi. Hozir otni himoya qilish kerak. Agar otni himoya qilmasangiz, bu ochmas suribdi o'shaning uchun. Ruh A7 bilan nima qildi? Eng zo'r ishlamaydi ekan. B2 degan. Urilardi. Ular keyin C5. Piyodani surib qo'ymoqda. Farzanga chiqmoqchi. Xatolik, noaniqlik. Aravinchidan barandan
ruh D7. Va Sattorov B3dagi piyodani urdi. +3 ustunlik. Va yana bitta aniqlik. Chetambarandan ot soldi. O'sha ruh bo'ldi. Almashuv vaqt qochib qo'yapti. Araminchidan bilan shoh chekindi. Keyin qoralarning shohi juda ham passiv turibdi. Oqrani shohi sekin mana bu yoqlarga chiqib jangga qo'shilsa bo'ladi. Oldig'ichi qo'shimcha piyoda ham bor. Ruh yetdi. Otga hujum, ot qochdi. Va G4. Mana bunaqa uchlarni oldini olyapti. Yaxshi. Otda tur, piyodaga hujum. Shoh G1 bilan, G3 bilan Nodirbek himoya qilyapti. Piyodaga hujum. Almashuv taklif qilmoqda. Albatta Araminchidan biri almashuvga kirmaydi. Chunki piyoda chiqib ketayotgan edi. Va D7. Bitta qadam qoldi shu piyoda Firdinga chiqishiga. Otda tur. Ot 5. Va shu vaziyatda Araminchidan biri taslim bo'ldi. Chunki nima ham qilmangiz, mana bu ish bor. Urilsa uriladi. Va ruh ustunligi o'yin shunchaki yetkazilgan. Boshqa Nodirbekimiz ham bor. Bu Nodirbek Abdusattorovni Araminchidan biriga qarshi o'yinni ko'rib chiqdik. Endi Nodirbek Yoqubboyev hamda David Anton o'yinni ko'rib chiqaylik. Xo'sh. Nodirbek Yoqubboyev ham yutgan edi. Boshidan ko'rib chiqaylik. Yoqubboyev 94.6% aniqlik bilan, Anton 85. Bu yerda ham E4 bilan E4 E5 ot F3 ot C6 fil C4 fil C5 va F3 Quattro piano game. Pianino o'ynagan. To'g'risi buni ko'rmagan edim. C3 Panzerning o'xsharkan, faqat ular fillardan o'ynalardi, fillar chiqishdi. Ot F3 ot F6 D4 markazda egallamoqchi. E3 D4 va E5 ota haydab olyapti. D5 filga hujum qilmoqda. Fil qochib qo'ymoqda va ochmas qilib qo'ymoqda otni. Ot E4 ham ot qochib markazga qochmoqda. Nodirbek Yoqubboyev piyodasini qaytarib oldi. Fil chekinmoqda. Chunki hozir olganida urilganida buni qaytarib ololmasdi. Qaytarib olganda ham yomon ish bo'lardi ekan. Chunki ochmas bo'lib turibdi. Fil qochib qo'ydi. Endi ot C3. Mana bu markazda turgan otni yana yo'qotib yubormoqchi Yoqubboyev, chunki markazdagi otlar kuchli. Rakirovka qilmoqda. David Anton fil E3 filni chiqarmoqda. Fil G4 David Anton ham filni chiqarmoqda va endi farzandimizga ochmas qilib qo'ymoqda. Farzand C2 hozir ikki karra botga hujum bo'ldi.
ot bilan urganimizdan keyin qaytib urgandan keyin piyoda yuta olamiz. Shuning uchun David Anton ham 2 raqam yoqib qo'ydi. Farzand E2 va ot B4 qayerlardadir mana bunaqa yo'lga qo'ymoqchi. Shuni oldin olgan rakrovka bordi. Va C6 fil qochib qo'ymoqda. Va ot turmoqda. David Anton kompyuterga bu yurish yoqmayapti. Urildi. Va fil D3. Hozir sifat yo'qolmoqda demoqda. Aha. Farzand D2 urildi va ot qochmoqda. Hozir sifatni berib yubordi. Nega? Ustunlik desangiz, chunki hozir mana bu sipoh, ikkita sipoh David Antonning juda passiv turibdi. Shuning uchun kompensatsiya olgan. Fil C2 aktivroq deganlarga qo'ymoqda va noaniqlik ot C7 va Nodirbek zo'r kuchli yurish bor degan uni ko'rmay qolibdi. Barabiram 0-6 ustunlik bor. Va ustunlik 2-6 bo'lsa saqlanib qoladi xolos. Bo'lmasa 1.5 3gacha ketishi mumkin ekan ustunlik. Va 2-6 topdi David Anton. F4 qilmoqda. Nodirbek piyodaroq strukturasini yaxshilamoqchi bo'lsa kerak. Va F6 ot haydab yubormoqda. Piyodalar almashinuvga kirildi va F5 agar ursa shohning oldi ochilib ketadi va ruhni ham o'yinga chiqarib olishi mumkin. Ot B5 bu yurish kompyuterga yoqmadi menimcha. Otni bu yerga kelibmi almashtirib olishmi qo'yasi aktivlashtirish va ruh F3 farzand E7 ruh H3 mana bu yerda olmoqchi mana bu piyodani. Shuning uchun H5 urdi. Urdi piyodani va ruhlarni mana bu diagonalda ustini qo'yib mana bu yerda mod qo'ymoqchi David Anton va shuni yo'qotish navbatida Yoquboyev otini to'rtta qoralarning sipohini o'rtasiga olib qo'ymoqda. Bu ajoyib ko'rinyapti men uchun. Xo'sh. Ot D6 fil G5 zo'r yurish, kuchli yurish. Agar u yurishni topmaganda tur ustun plus 4 ustunlikdan 1-7 ustunlikka tushib ketardi ekan. Aha, zo'r yurishni topdi. Ot turdi va David Anton qaranglar, halaganda Nodirbek Yoquboyev sifat qurbon borda. Keyin qaranglar, endi David Anton ham sifat qurbon qilib yuborishga majbur. Shaxmat qiziq. Urildi. Ruh F3 farzanga hujum piyoda bilan urildi. Shoh birlayapti ruh bilan va farzanga yana bitta hujum. Shoh qochmoqda. Farzand bilan ruhni himoya qilib qo'ymoqda. Mana bu yerga qaylarga kelib mod qo'ymoqchi menimcha. Ruh E3 sal hujumdan qochmoqda va mana bu yerda ochmasligi sabab bilan ochmas qilib qo'ymoqchi. Farzandi shuning uchun David Anton shohini qochib qo'ymayapti. Qo'ymoqda va farzanga hujum qilmoqda. Fil bilan piyodani urmoqda. Ikkita piyodaga filni almashtirib yubordi. Mod qo'ymoqchi mumkin. Achik shoh bo'lsa kerak deb o'ylash. Yo'q, mod qo'ymoqchi. Va David
Ruh F5 yurdi. Nodirbek shoh berdi va Kevgitur. Agar hozir ursa, yulka bo'lib qoladi. Shuning uchun qochdi. Ruh F7. Piyodani urdi va David Anton taslim bo'ldi. Ko'rinib turibdiki, bitta sipoh ustunligi 3 ta piyodaga va mana bu yo'q. Bitta piyodaga sipoh ustunligi ekan va mana bu piyoda to'xtatish bu juda ham mana bizning shohlar farzand bu vaziyat endi qiyin. Va shuni tushungan David Anton o'zi 11 yurishda mot ekan. Shuni tushungan David Anton taslim bo'lmoqda. Xo'sh. Qolganlarni ham o'yiniga ko'rsak bo'ladi. Lekin video cho'zilib ketadi, o'zi shundoq ham ancha bo'lib ketdi. Va Nodirbek 95.9% aniqlik bilan o'ynagan ekan. Va hozirda 1, 2, 3, 4 Nodirbek Yoqubboyev, Absattorov, Jordan Forest, David Navaranlar birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinlar Hans va Ko'kishtomarov. Uchinchi o'rinlar Vincent Gamer, Barham Maqsudov, David Anton va Ravinchi Tambaran. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.